Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Marziya xolaning ko'zlari yoshlanib, qarindoshlari aytganday, o'g'lini qishloqdan uylantirish fikriga ham tushdi. Biroq o'zini o'ylab, o'g'lini baxtsiz qilib qo'yishini ko'z oldiga keltirgach, chorasizlikdan yana rozi bo'ldi. Nihoyat chorshanba kuni ertalab, mollarining tagini tozalab qaytgan Marziya xola o'g'liga shahardan uylanishiga roziligini aytdi. Mayli bolam, qayerda bo'lsang ham boshing omon bo'lsin. Ro'zg'oringdan tinib tinchib, bir boshing 10 ta bo'lganini ko'rsam, menga shuning o'zi yetadi. Unday demang, oyi. Zulayxoga uylanganimdan keyin sizni ham shaharga ko'chirib olib ketaman. Keliningiz 7 qavat ko'rpachaning ustida o'tirgizib, xizmatingizni qiladi. Nevaralaringizni boqib yurasiz. Onasining roziligidan sevinib ketgan Hamid nimalar deyayotganini o'zi ham anglamasdi. Marziya xola esa ma'yusgina kulimsirab qo'ydi. Bir hafta o'tar o'tmas Hamidning qistovi bilan Marziya xola yana qudasinikiga bordi. Erkak qudani biroz kutishgach, nihoyat professor qaynota kirib keldi-yu, bir pasta to'y kuni ham belgilandi. Marziya xola mening to'yga tayyorgarligim yo'q deyishga ham ulgurmadi. Er-xotin qudalar Marziya xolaga siz hech tashvish tortib ovora bo'lmang, deya tayinlashdan charchashmasdi. Hatto gap orasida to'yga qishloqdan 3-4 kishi kelsa kifoya deb ta'kidlashdi ham. Marziya xola qudalarinikidan alami 6 bo'lib chiqdi. Tavba, shunchalik ham o'zboshimcha odamlar bo'ladimi? Hammasini faqat o'zlari hal qilsa-ya, ularning qizlarini men kelin qilmayotgandek go'yo. Oradan 6 kun o'tib, Marziya xola qudalari qanchalik tayinlagan bo'lmasin, to'yga qishloqdan 3-4 ta emas, bir avtobusda qarindosh urug'larini olib bordi. Voy, o'lmasam, biz xudoyi qilayotganmidikki, duch kelgan qalang'i qasang'ini o'zingiz bilan birga olib keladigan. To'yxonaga kirib borisharkan, yaltir-yultir ko'ylak kiyib olib, o'ziga obdon oro bergan quda ayol Marziya xolaga qarab chimirildi. Ha, endi Hamidjonning to'yini ko'ray deyishdi-da. Begona emas hammalari, qarindoshlarimiz. O'g'lini to'yida o'zini bir chekkaga surib qo'yishgani alam qilgan Marziya xola shu yo'l bilan qudalaridan o'chini olmoqchi edi. O'g'lini ichki yov qilib shaharga qo'yib qaytgan Marziya xola hayhotdek hovlida yolg'iz yashay boshladi. O'g'li shaharga o'qishga ketganida ham bunchalik ko'ngli cho'kmagandi. Endi o'zini keraksizdek, juda yolg'iz his qildi. To'yning ertasiga yoqsizni ko'chirib olib ketaman degan o'g'li bir hafta o'tib ham qorasini ko'rsatmagach, ayolning hafsalasi pir bo'ldi. Qiz senga qayshadi, o'g'il xotinga deyishgani shu ekanda degancha og'ir xursinib, ertayu kech darvozaga umid bilan tikilardi. 2 oy o'tib, Hamid onasini olib ketish uchun qishloqqa keldi. Yo'q bolam, u yoqlarda men yasholmayman. Shu hovlida otangning chirog'ini yoqib o'tirganim tuzik, deya ko'zlariga yosh olgan onasining ra'yiga qarab ham o'tirmadi o'g'il. Oyi, men sizga hovlini sotib yuboring deya yotganim yo'q-ku. Hovli joyida turadi. Buyummidiki, birov orqalab ketsa. Ana, qaynona qaynotam o'z qizlarining oldida. Men ham sizning oldingizda bo'lishni istayapman-da. Bir hovlida bir o'zingiz nima qilasiz? Xullas, Marziya xola ming bir bahona o'ylab topsa-da, Hamid aytganida turib qoldi. Vaqtincha bo'lsa ham onasini shaharga olib ketishga ko'ndirdi. 2 sidra kiyim kechagini olib, o'g'li bilan shaharga kelgan Marziya xola 3 kun o'tmay ketamanga tushdi. Kelini kallai sahar chiqib ketib, yarim tunda uyga qaytadi. Qo'lini sovuq suvga urmaydi. Xola bu ahvolni ko'rib, avval g'ash kelsa-da, dardini ichiga yutdi. O'g'li ham qaynotasi topshirgan ilmiy ishni tezroq bitirish ilinjida kitobdan boshini ko'tarmaydi. Quda ayol esa ertadan kechgacha o'zini, erini maqtashdan nariga o'tmaydi. 3 kundayoq tars yorilib ketayotgan Marziya xola bu uyda ortiq qololmasligini o'g'liga aytdi. Oyi, 3 kun o'tmay qishloqqa qaytib borsangiz, odamlar kelini sig'dirmabdi-da demaydimi? Hech bo'lmasa 1 oycha turing. Onasini hovuridan tushirishga urindi Hamid. Kelganimdan beri xotiningni qorasini ko'rmasam, oldimga 1 kosa ovqat qilib qo'ygani yo'q. Essiz, qishloqda shuncha qis turib, oyi, bas qilsangiz-chi, eshitib qolishadi.
Zulayho qishlog'ingizning qizlariga o'xshamaydi. U ijodkor, ro'zg'or ishini deb chalg'ishini istamayman. O'g'lining xotinini yoqlab jerkib tashlashi Marziya xolaning ko'ngliga og'ir botdi. Shu bahona bo'ldi-yu tugunini ko'tarib yo'lga chiqdi. Hamid oyisining qaysarligidan ranjigancha qolaverdi. Shu zayil oylar yillarga ulandi. Avvaliga Hamid onasini yolg'iz tashlab ketganidan xijolat chekdimi yoki qarindoshlarining ta'nasidan cho'chidimi, har qalay Marziya xoladan tez-tez xabar olib turdi. Keyin ilmiy ishini yoqlash oldidan bir keldi-yu, bir necha oy qorasini ko'rsatmay ketdi. Oradan 2 yil o'tib, Hamid o'g'il ko'rdi. Marziya xola gina kuduratni unutib, nevarasini ko'rish uchun yana shaharga yo'l oldi. Biroq nevarasi qudasining o'zidan ortmayotganini ko'rgach, hafsalasi bir bo'ldi. Quda, bu bola qishloqda yashamaydi agar bilsangiz. Shaharda bolani mana bunday qilib o'stirishadi deya quda ayol nabirasini avaylab bag'riga bosayotgan Marziya xolaning qo'lidan chaqaloqni yulqib oldi. Quda ayolning zardasidan Marziya xolaning dili og'rib, ko'zlariga yosh qalqdi. Marziya xola bu xonadonga bekor kelganini aytib, ketish uchun tayyorgarligini ko'ra boshladi. Nabirangizni katta qilib berasiz degandim. Shundog'am 2 yil deganda bir kelib, 2 kun o'tmay ketamanga tushasiz-a, deya Hamid og'ringandek g'udrandi. Bu uyda mening haqqim yo'q agar bilsang. Nevaram meniki emasga o'xshaydi. Sen ham bundoq o'g'ilga o'xshab, nevaramni oldimga olib borib qo'ysang ekan, nevaramni o'zim katta qilib bersam. Oyi, yana boshladingizmi? Aytdim-ku sizga, Zulayho ham bularning yolg'iz farzandi. Uni hech qayerga jo'natishmaydi. Birov sizni ket deb haydayotgan bo'lmasa, yuravermaysizmi? Dili vayron bo'lgan Marziya xola o'sha kuni kech bo'lishini ham kutmay avtobusga chiqdi. Hamid esa onasining bu qilig'idan og'ringancha qolaverdi. To'g'ri, u ba'zida onasi xafa bo'layotgani, uni yolg'izlatib qo'yayotgani uchun o'zini o'zi yomon ko'rib ketar, hammasini tashlab, xotini bilan bolasini olib qishloqqa qaytib, ota uyida yashashni afzal bilar. Lekin qaynotasining unga yaratib berayotgan imkoniyatlarini o'ylab, xovuridan tushib qishloqqa qaytish fikridan qaytardi. Axir qaynotasining yordami bilan institutni bitirib, nufuzli universitetda talabalarga dars bera boshladi. Ishxonasidagilari unga professor Shoim Ermatovichning kuyovi deb emas, o'g'lidek munosabatda bo'lishadi. Izzat ikrom ko'rsatishadi. Tagida yap yangi mashina, ish boshlaganiga 1 yil bo'lar bo'lmay nomzodlik ishini yoqladi. O'g'li 1 yoshga to'lmayoq Zulayho bolasini onasiga tashlab ishga chiqib ketdi. Avvaliga qattiq qarshilik qilgan Hamid bora-bora bunga ko'nikdi. Bahorning so'nggi kunlari edi. Qaynotasining sayi harakati bilan ilmiy ish bo'yicha xorijga, ilmiy anjumanga otlangan Hamid vaqti tig'izligi bois qishloqqa borib onasi bilan xayrlasha olmadi ham. Har na bo'lganda ham onasiga bir og'iz aytib qo'yishi kerak edi. Shularni o'ylarkan Hamid safardan qaytayotib, sovg'alarga qo'shib onasiga ham ro'mol oldi. Qishlog'iga borib onasini xursand qilib kelishni diliga tugdi. Safardan qaytgach, Hamid bo'sh vaqti borligidan foydalanib, qishloqqa onasini ko'rib kelishga otlandi. Uning miyasiga to'satdan xotinini ham olib borish fikri keldi. Onasi kelinining qishloqqa kelganini ko'rsa quvonadi. Shu o'yda mashina rulini xotinining ishxonasi tomon burganini o'zi ham sezmay qoldi. Zulayho 5 kundan beri ishga kelmaydi. Balnitsaga chiqqan. Xotini bilan birga ishlaydigan ayolning gapini eshitib, Hamid hayron bo'ldi. Axir, hozirgina qaynonasi uning ishga ketganini aytgandi-ku. 5 kundan beri kelmayapti dedimi? Demak, safarga ketgan kunidan boshlab ishxonasiga kelmay qo'yibdi-da. Shuncha kun qayerda yurgan ekan? Xotinining ishxonasidan chiqqan Hamidning xayoliga ne o'ylar kelmadi. Qishloq ham ko'ngliga sig'may yana uyiga qaytdi. Bilmasam, ishga boryapman deb chiqib ketuvdi. Ish qilib, biron joyda tobi qochib qolmaganmikin? Qaynonasining zir yugurib qolgani Hamidning ko'ngliga battar vahima soldi. U mashinaga o'tirib yana ko'chaga chiqdi. Qaynonasining gapidan so'ng nazarida xotini biron joyda behush bo'lib yotganday tuyulaverdi. 2 soatcha shaharni aylanib xotinini topolmagach, mashinani yo'l chekkasiga qo'ygancha bosh qotdi.
Tavba, qayerga ketgan ekan? Xuddi kinolardagidek bedarak yo'qolib qolsa-ya? Peshonasini mashina ruliga tiragancha o'yga tolgan Hamid qancha o'tirdi bilmaydi. Atrofni qorong'u chulg'ab, vaqt allamahal bo'lib qolganda uyga qaytdi.